Men kofeman. Meni ichsang hushyor bo'lasan, lekin ko'p ichsang asabni tarang qilib, qorinni bezovta qilaman. Men limonli suvman. Meni ichsang tering tiniq va yorqin bo'ladi. Soching mustahkamlanadi va tanangni tozalayman. Men ko'k choyman. Meni kuniga 1-1,5 litrcha ichsa bo'ladi. Ko'p ichib yuborsangiz uyqu qochib, yurak tez urib ketishi mumkin. Men romashkali suvman. Meni ichsang stressing ketadi va shamollaganda foyda beraman. Lekin me'yorida ich. Men iliq suvman. Meni hazmni yaxshilayman va tanani tozalayman. Lekin ko'p ichib yuborsang oshqozingni charchatib, shilliq qavatini bezovta qilaman.